17 may, haftaning shanba kuni. Заказ ga tayyorlagan qushlar uchun temir qafasimiz tayyor bo'ldi. Обзор ni sizlar bilan bo'lishamiz. Qafasimiz uzunligi 1,5, eniga 1 metr, balandligi 210 santimetr. Tagida tortmalari bor, mana, axlatlar uchun qo'yilib olinadi va mana bu yerdan suvdoniga qarash uchun oldiga kortishgacha o'rnatganmiz ixchamgina qilib. Setkalari 5ga 1,5 qalin ko'z setkalar. Har doimgidek ballonlar mana yengil harakatlanadi qafasimiz. Orqa tomonlariga bitta baho berasizlar. Orqa tomoni, mana, eshiklarini katta qilib qo'yganmiz. Ichiga odam kirsa ham bemalol ko'taradi qafasimiz. Mana bu yerda, mana, мешать qilmaydi daraxtlarni, bemalol ko'taradi. Ichlari keng holatda. Qolaversa, bu qafasimizni orqa tomonlariga, mana, заказ ga parda ilib qo'yish uchun oftobda qolsa joy tashlab ketganmiz, mana, yonlariga simlardan tortib. Va черепица bir qavat, tagidan folga qog'oz, undan keyin esa USB mosladik. Mana, заказ ga tayyorladik qafasimizni. Judayam chiroyli holatda tayyor bo'ldi. Narxini esa 200 dollarga tayyorlab berdik. Kimga shunday mahsulotlarimiz kerak bo'lsa, barcha turdagi parrandalar uchun sifatli darajadagi temir qafaslarimizni tayyorlab yetkazib beramiz. Manzilimiz Namangan viloyati, Uychi tumani, Jidaytepa shaharchasida joylashgan. Rahmat, salomat bo'linglar.